Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasida inson qadri tamoyili asosida kiritilgan ijtimoiy kafolatlarning konstitutsiyaviy normalar bilan kuchaytirilishi uzoq muddatli va barqaror taraqqiyotni belgilab beradi. Xabaringiz bor, jamiyat islohotlar tashabbuskori g'oyasi asosida konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish yuzasidan konstitutsiyaviy komissiya o'z faoliyatini boshladi. Mazkur komissiyaning matbuot markazida konstitutsiyaviy islohotlarning borishi yuzasidan brifing o'tkazildi. Unda konstitutsiyaviy komissiya a'zolari, ekspertlar guruhi hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Briefingda Konstitutsiyaviy komissiyaning birinchi yig'ilishida tashkil etilgan ishchi guruhlarning faoliyati yuzasidan ma'lumot berildi. Qayd etilganidek, 26 may kuni o'tkazilgan Konstitutsiyaviy komissiyaning birinchi tashkiliy yig'ilishida komissiya huzurida maxsus ishchi guruhlar tuzilgan va ularning vazifalari taqsimlangan edi. Komissiya o'z ishini samarali tashkil qilish maqsadida keng jamoatchilik, fuqarolarning fikr mulohazalari va takliflarini umumlashtirishga, qolaversa, jahon tajribasini o'rganishga va shu asosda tegishli qonun loyihasini ishlab chiqishga alohida e'tibor qaratishini ma'lum qilgan edi. Shu bois, avvalo jamoatchilikning taklif va tashabbuslarini qabul qiluvchi maxsus zamonaviy vositalar ishga tushirildi. Xususan, joriy yilning 24 may kuni qisqa vaqt ichida jamiyat islohotlar tashabbuskori bosh g'oyasi asosida maxsus axborot platformasi ish boshladi. Unga qadar maxsus elektron pochtalar orqali takliflarni qabul qilish mumkinligini e'lon qilgan edik. 26 may kunidan boshlab esa elektron pochtadan tashqari 3ta www.meningkonstitutsiyam.uz onlayn platformasi, Telegram maxsus boti, 1341 qisqa raqamli call markazi singari vositalar ishga tushirildi. Bundan tashqari, fuqarolar takliflarini o'z hududlaridagi mahallalar va xalq deputatlari mahalliy kengashiga og'zaki va yozma shaklda bildirish uchun sharoit yaratildi. Takliflar bilan ishlash guruhiga 28 may 10:00 holatiga ko'ra 967 taklif kelib tushdi. Shundan elektron pochta manzillari orqali 390 ta, mening konstitutsiyam Telegram boti orqali 369 ta va meningkonstitutsiyam.uz elektron platformasi orqali 165 tani tashkil etmoqda. Qolgan takliflar esa boshqa shaklda kelib tushdi. Kelib tushgan dastlabki takliflarning hududlar kesimidagi tahlili shuni ko'rsatdiki, hozirga qadar konstitutsiyaviy komissiyaga takliflarni yo'llash borasida Toshkent shahri, Namangan viloyati, Farg'ona viloyati, Samarqand va Xorazm viloyatlaridagi fuqarolarimiz boshqa hududlarga nisbatan faol bo'lganliklarini ko'rishimiz mumkin. Brifingda qisqa vaqt ichida kelib tushgan dastlabki takliflarning mazmun mohiyati haqida ma'lumot berildi. Xalqimiz, keng jamoatchilikni amaldagi konstitutsiyamizning barcha, ya'ni 6 bo'limini o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha takliflar yo'llashgan. Ularning aksariyati bosh qomusimizning 2-chi, 3-chi va 5-chi bo'limlariga tegishli bo'lib kelmoqda. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, kelib tushgan takliflar Konstitutsiyaviy komissiya huzuridagi yig'ma axborot tahlil guruhi, komissiya a'zolari, olimlar, mutaxassislar ishtirokida ko'rib chiqilmoqda hamda tegishli xulosalar bilan komissiyaning navbatdagi yig'ilishida muhokamaga kiritiladi. Tadbirda qayd etilganidek, bugun xalqimiz bosh qomusimizda sifatli va malakali tibbiy xizmatni tashkil etish, ta'limni rivojlantirish, ijtimoiy himoyani kuchaytirish, ekologiyaga ustuvor ahamiyat qaratish, xususiy mulk himoyasini muhofaza qilish, korrupsiyaga qarshi kurashish kabi masalalarda konstitutsiyaviy kafolatlarni kuchaytirishga oid normalar aks ettirilishini istashayotganini ochiq bayon qilishmoqda. Shuningdek, o'rganishlarimizga ko'ra, 20 maydan 28 mayga qadar konstitutsiyaviy islohotlar yuzasidan internet nashrlari va ijtimoiy tarmoqlarda jami 1500 dan ortiq axborot materiallari e'lon qilinib, mazkur axborotlar 5 milliondan ortiq foydalanuvchilar tomonidan ko'rilgan va 3200 ga yaqin izohlar qoldirilganligini ko'rishimiz mumkin. Izohlarning monitoringi natijasi shuni ko'rsatmoqdaki, keng jamoatchilik, fuqarolarimiz konstitutsiyaviy islohotlarni qo'llab-quvvatlamoqda. Qolaversa, konstitutsiyaviy komissiyaning faoliyati yuzasidan ish tartibi va kelib tushgan takliflarning mazmun mohiyatiga bo'lgan qiziqish hamda savollar ham izohlarda uchrab turibdi. Brifingda shuningdek, komissiya matbuot xizmati milliy va xalqaro ommaviy axborot vositalarida konstitutsiyaviy islohotlar yuzasidan ekspertlar, mutaxassislar tomonidan e'lon qilinayotgan chiqishlar, maqola va eshittirishlar haqida ma'lumot berildi.